Daydi fu, daydi fu, daydi fu, daydi fu. Assalomu alaykum. Ukol qilasizmi? Qizil ko'ylakcha? Hamdam Sobirov, assalomu alaykum. Qilamiz, akajon? Yo, orqangizdan qilamanmi? Uncha zo'r. Keling, keling, Hamdam Sobirov. E, Hamdamjonni o'zi ekansiz. Rahmat, doktor, qo'lingizdan ko'rmasin. Yaxshilab ish qiling, og'rimaydi, Hamdamjon. Endi bu shpris men uchun qadrli bo'lib qoladi. Kimsan, Hamdam Sobirovni orqasidan ukol qildim a? Endi bu shpris seniki emas. Bo'yningdagi zanjiri ko'zimni oldi. Uzr, menga joy berib yuboringlar, men Hamdam Sobirovga ukol qilganman-da. Uka, siz joy berib yuboring, Hamdam Sobirovga mana shu shprisda ukol qilganman man.